Masilka, unutulmazdı. Yangi jon bebeği bolani yanada quruq saqlaydi. Hoffman'dan aksiya. Foydali xaridni qo'ldan boy bermang. Hoffman. 25-chi mavsum ham boshlandi. Bu mavsum loyihamizning 1 yilligiga bag'ishlangani bois sizga yangiliklarimiz ko'p. Qoldilar. Yig'olamizmi? Bo'ldi, Ma'murxon chaqiramiz endi. Mavsum boshlovchilari siz u bizga yaxshi tanish bo'lgan general qaynonalar va ularning leytenantlari. Oshxonada 10 balga arziydigan bu juftliklar navbatdagi shartni qanday bajarishadi? Yaxshi, general qaynona bo'lganlar uchun avlaga ovoz beraman. Ha, aytgancha ishtirokchilarimiz esa super generalni bizga aniqlab berishadi. Mana shijoati jo'shib turgan 25-mavsum ishtirokchilari. Ularni qarshi oling. Gulbahor opa Ismoilova mahallaning eng oldi qaynonalaridan. Loyihada kelinlarning xohishlariga ko'ra qatnashsalar-da, g'alaba qozonishni xohlayman deydilar. Turg'unboyeva Ma'muraxon Gulbahor opaning yakkayu yagona kelinlari desak, erka toy kelinlar ham ekanlar. Toji opa To'xtayeva uch kelinning haqiqiy general qaynonasi. Tarbiyachi bo'lganliklaridanmi kelinlariga juda talabchan. Kelinlari Zulfiya To'xtayeva oyijonning ko'ngliga yo'l topish oson ish emas. Albatta ularni general qilishim kerak deydilar. Surayyo opa Abbosova Zilolaxonni kelin qilganlariga endigina 3 oy bo'ldi. Tajribali qaynonalardan qaynonalik sirlarini o'rganmoqchilar. Zilolaxon esa raqiblari kabi katta maqsadlar bilan g'alaba uchun astoydil kurashmoqchilar. Navbatdagi ishtirokchimiz Muborak opa Abdullayevaning ko'zlaridagi shijoatga bir qarang. General bo'lishga tayyorlar. Kelinlari Malikaxonga omad tilaymiz. Bo'sh kelmang Malikaxon. Vasiljonova Sanobar opa loyihada bir oylik kelinlari Maftunaxon bilan ishtirok etmoqdalar. Lekin maqsad aniq. G'alaba. Demak, birinchi kun Gulbahor opa va Ma'muraxon, seshanbada Nortoji opa va Zulfiyaxon, uchinchi kun Surayyo opa va ularning kelinlari mezbonlikka tayyorlar. Payshanbada Muborak opa va Malikaxon va 5-chi kun birinchi bosqichni Sanobar opa va Maftunaxon yakunlab berishadi. Sanobar opa qo'li gul tikuvchi. Hunarlarini kelinlariga ham o'rgatish niyatidalar. Men Vasiljonova Sanobar. 3 farzandlik onasiman. 2 qizim, 1 o'g'lim. Yaqinda 1 oy bo'ldi, kelin tushirdik. Ko'rsatuvga qatnashishdan maqsad mahalla yosh qaynonaman. Mendan yosh katta bo'lgan qaynonalar bilan tajriba almashish maqsadida shu ko'rsatuvga qatnashishni xohladim. Maftunaxon esa hisobchi. Men Vasiljonova Maftuna, 20 yoshdaman. Hisobchi lavozimida ish faoliyatimni yuritaman. Ko'rsatuvga qatnashishdan maqsadim o'zimni sinab ko'rish va yangi do'konlar orttirish. Assalomu alaykum. Sevimli kanalining mening qaynonam general ko'rsatuvini aziz muxlislari. Bugun mana ko'rsatuvimizning 5-chi kuni. Biz o'z uyimizga yaqin bo'lgan do'kondan xarid qilish uchun keldik. To'g'rijon, unda xaridni boshlash uchun ketdik. To'g'rijon, birinchi kerakli bo'ladigan narsalarni qarab olishimiz. Ro'yxat bo'yicha bizga hozir kartoshka 1 kg, piyoz 1 kg, sabzi kerak bo'ladi. Qani, chekkadan olishni boshlaymiz bo'lmasa. Qani, bu yoqqa o'tinglikchi. We'll be right back.
bizga kerak bo'ladi kartoshka, piyoz, pomidor, 1 kilo kartoshka. Bizga qizil bolgarskiy bo'ladi. Bolajonim 4 ta dona so'raling. Sho'rva uchun qizil sabzi 2 ta dona yetadi. Ko'katlaringiz bormi? Bir vo ukrop, bir vo tashnich mana yuqoridan olib. Bizdagi go'sht mahsulotlaringizdan qo'y go'shti, tovuq go'shtlaringiz bormi? Sho'rvaga mos qilib qo'y go'shti, keyin tovuq go'shti, gurdzinkalardan bering bo'lsa, bormi qani? Jami bo'lib 132 ming so'm tashkil qildik. Xo'p. Bozorliklarni ham qilib bo'ldik. Endi uyga borib, ovqat pishirib, mehmonlarni kutib olamiz. Qani, ketdik, oyijon. Boshlaymizmi, Maftunaxon? Boshlaymiz, oyijon. Mana hozir biz keladigan mehmonlarga izminka deb nomlanadigan desert shirinligimizni qilamiz. Men uni uchun magizni maydalagichdan chiqarib olaman va xamirni tayyorlab qo'yaman. Men bir o'choqda chiroyli qilib sho'rva qilib beraman, qo'y go'shtlaridan. Sovuq kunda hamma shu issiq sho'rvani baribir xush ko'radi. Juda ham yaxshi bo'lardi, oyijon. Bizga sho'rvamizga mana qo'y go'shti, qovurg'ali joyi, kartoshka, piyoz, pomidor, ko'katlar shulardan iborat. Bo'lmasa, men sho'rva tayyorlashni boshladim. Mana men sho'rvaning masalliqlarini hammasini to'g'ri bo'ldim. Endi qozonga solish uchun o'choq boshiga boraman. Xo'p, bo'ladi ajon. Mana endi qaymoq bilan quyultirilgan sutda aralashtiramiz. Aralashtirilgan massamizni 15 daqiqaga muzlatkichga qo'yamiz. Mana hozir issiq yeguligimiz tovuqli rastigay uchun xamirimizni tayyorlab olamiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladi: yog', 250 g maserka margarini, 3 stakan un, 3 dona tuxum, tabga ko'ra tuz kerak bo'ladi.
Ana issiq yeguligimiz xamiri ham tayyor. Ana endi buni tindirishga qo'yib qo'yamiz. Ungacha ichidagi masalliqlarni tayyorlab olaman. Ikkinchi ovqatimiz uchun tovuqni marinatlab qo'yamiz. Tovuqni ustiga mayonezlar solib, ziravorlar bilan aralashtiramiz. Mana endi desertimizni xamirini tayyorlab olamiz. Buning uchun menga 5 ta dona tuxum, 2 piyola shakar kerak bo'ladi. Magizli aralashmamizni ham qo'shamiz va 3 piyola un solamiz. Boya tayyorlab qo'ygan magizli massamizni ustiga solamiz. Listimizni yog'lab oldim. Mana endi bunga tayyor massamizni solib pishirib olamiz. Pechga 180 gradusga 35-40 daqiqaga qo'yamiz. Baxtiraxon, nima qilasiz? Voy bolajonim, buni marinovka qilib olibsiz deb, men qilamanmi deb kirib kelyotdim. Buncha ham chaqqonsiz a? Endi buni yoniga qovoq qilishimiz kerak edi, unutmizmi qovoqni olishni? Qovoqdan chiqaramiz oyijon. Endi nima qilamiz? Endi o'zimizlarni ekindan uzgan qovog'imizdan ishlatamiz-da, bizga berilgan puldan o'zimizga olib qolamiz. Shunaqa qilsa ham bo'ladimi oyijon? Bo'ladi, bolajonim, qaynanalar shunaqa qilib hamma narsani yo'lini topadi. Siz ham yo'lini topib ketasiz kelajakda. Qani tez qovoqni olib kelingchi bolajonim. Xo'p bo'ladi oyijon. Mana oyijon, polizdan uzib keldim qovoq. Men ikkinchi ovqatni qilaman, siz issiq yegulikni qilavering. Xo'p bo'ladi oyijon. Xamir 12 zo'laga bo'ldim. Endi buni ichiga qiymalarni solib, qirib olamiz. Tovuqlarni ham chiroyli qizartirib qovurib oldik. Keyin uni gaz patnisimizga terib, ustiga qovoq, hozir qovoq mavsumi bo'lgani uchun qovoq qo'shdik biz. Tabga qarab uni ustidan sariyo azgina nomiga shakar solamiz. Na
narsalarimiz savoldik. Bu sariyog' hozir duxovkaga kirgandan keyin erib, hammasi mazasi bir-biriga o'tib, chiroyli bir taom bo'ladi degan umiddaman. Mana ko'katimni ham to'g'ri bo'ldim. Endi men o'choqda sho'rvamdan xabar olib keling. Maftunaxon, bu yog'ini o'zingiz tugatib qo'yasiz. Hozir mehmonlar ham kelib qolishadi. Mana rastigaylarimizni ham tugib oldik. Ana endi bo'lsa, buni 160 gradusga pechga pishirishga qo'yamiz. Shu bilan ishimiz tugaydi. Assalomu alaykum. Mening qaynanam general, ko'rsatuvning aziz muxlislari, aziz qaynanajonlar, aziz kelinposhalar. Assalomu alaykum, aziz qaynanajonlar, o'sinjonlar. Yaxshi keldinglarmi? Sanobarxon, charchab qolmadinglarmi? Yosh kelin bilan. Xudoga shukr, o'zingizlar qiynalmay, yaxshi topib keldinglarmi? Ha, topib keldik. Xush kelibsizlar. Biz Sanobar opa bilan Maftunaxon uylariga keldik. Yaxshi kutib olishdi. Ozgina ko'chada qidirib qoldik endi. Vaqtiga yetib boraylik dedik, lekin vaqtiga keldik, hali boshlanmagan ekan. Qani endi qaynanajon, kelinposhingiz chaqiring. Xo'p, bo'ladi. Maftunaxon, choyingiz tayyormi bolam? Olib kelavering. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. Oyjon, soy yeguligim ham tayyor bo'ldi, olib kirsam bo'ladimi? Tayyor bo'lsa, olib kelavering, bolajonim. Sanobarxon, qani bu issiq yegulikimizning nomi nima deylar ekan? Bu issiq yegulikning nomi tovuqli rastigay. Kelinim pishirdilar. Mazasini tatib ko'ringlar. Marhamat, olinglar. Mana bugun Sanobarxon uylariga mehmon bo'lib keldik. Yangi kelin ekanlar, endi bir oylik. Yaxshi kutib olishdi bizani. Suv yegulilari juda ham yumshoq chiqqan, og'izda erib ketadigan, yeyishga noqulaylik tug'dirmadi. Ichida masalliqlari ham juda ham yaxshi pishgan, yoqdi menga. Yemagan ekanman. Ichida tovuqlari, pomidorlari bor ekan, yoqdi. O'z aslida hamma pisochni bo'ladi, shirinliklarga ishlatiladi. Yumshoq chiqqan, lekin shirinliklarda ko'proq mazali bo'ladi. Qilgan rastigaylari mazasi juda yaxshi-yu, sal shaklini kattaroq qilibdilar. Agar ozgina kichkina qilganlarida rasa yeyishli bo'lar ekan. Lekin mazasiga gap yo'q. Xamiri ham yumshoq chiqibdi.
juda shirin chiqibdi. Qat-qat xamir ham o'zgacha maza bergan. Issiq yeguliklari juda ham ma'qul keldi. Shu menimcha sal yog'liroq varibdilarmi, lekin mazasi yaxshi shirin chiqibdi, yoqdi. Birinchi marta yechim, lekin bunaqa issiq yegulikni yoqdi u ham. Ko'nglim to'ldi. Qovatganda to'g'risi bunchalik chiqadi deb o'ylamagan edim. Xamir ham pesochni bo'lgani uchun uvalanib ketdi tugatganimda. Shunga qo'rqib bir xillariga kam qiyma soldim. Buni o'zim ham bildim, bitta ikkitasida kamroq bo'lib qoldi. Lekin tortib olib kirganimda, yeb ko'rganimda o'zimga ma'qul keldi to'g'risi. Aziz qaynonajonlar, bugungi mavzuyimiz qaynanalik kelin, qarqara kelin, qaynanasiz kelin, masqara kelin. Nima deysizlar? Chiroyli mavzu. Azgina maslahatlashsak, kelinlarimizga azgina sabr-toqat, mehr bersak kelinlarga, nima deysizlar? Kelinlarimiz yangi oilaga kelib kunikkuncha ularga azgina maslahat berib, sabr minam, ikkita bolali bo'lguncha kunikma hosil qilishligi uchun yordam bersak. Qani Muborakxon, siz nima deysiz? To'g'ri aytasiz. Mana kelin bo'lib tushganda qaynona hamma nima uydagi sirlarini, hamma sharoitlarini kelinga o'rgatish kerak. Adajonizga mana qanaqa muomala qilasiz. Uydagilar hammasini tanishtirib o'tiladi. Yangi kelinni hol bo'ladi hali. Ularni o'rgatib, tushib olguncha o'z qizidek qabul qilish kerak. Yaxshi parvarishlash kerak kelinni. To'g'ri aytasiz. Kelinlarimiz kelinli xonadoniga tushganda hamma xonadonning o'zini qonun qoidasi bor. Baribir ham qaynonalar kelinga azgina yon bosib, sabr minam, azgina mehr berish kerak. Mehr bersangiz, keyin mehr olasiz. To'g'rimi? To'g'ri aytasiz. Qani mana hayotiy tajribangizdan nortajiba, siz nima deysiz? Yaxshi mavzuni tanlabsiz, menga juda yoqdi. Men bir eshitganim bor-da. Bir ayol menga kuyinib gapirdi-da, shu voqeani-da. Bir buvijon bor ekanlar. Qar buvijon 90 yillarga kirgan buvijon bor ekanlar. Endi buvijonni ko'rgani mana navara kelinlar keladi. Tog'larni xotini, ammalar, xolalar, qanaqa qarindosh urug' bo'lsa hammasi keladi. De, uydagi kelin ham ancha yilgi kelin ekanlar. De, keyin mehmonlar bir kun buvijonni ko'rgani kelishibdi. Buvijon to'g'rida o'tirgan ekanlar. Qarindoshlari kelgan. Ko'rinib turar ekan kim kelgani. Buvijonni kelinlari kelganda qo'lidagi narsalarni shunda qo'ygan. O'zlariga kerakli joyga-da. Uylarga kirib ketganlar yechingani. De, o'shanda g'alati bo'ldi deb juda gapirildi-da. Anaqa kuyinib gapiryapti-da. Bizga kelib o'tirib, bizni a shu sumkani qo'ydi, biza bilan kelib. Voy, ammajonmi, xolajonmi, salom berib kelgan mehmonlar bilan ko'rish kerak, to'g'rimi? Hurmat yuzasidan. Hurmat, albatta, buvijonning yoshlari ulug'. Mehmonlarni ham hurmati bo'ladi, to'g'rimi? Bu behurmatlikka kiradi deb menga kuyinib gapirdilar. Menga yoqmadi bu. Qan kelinlarimiz nima deyshadi bu mavzuda? Menimcha hamma kelin bo'lib chiqqandan keyin boshida qiynaladi deb o'ylayman. Hali aytganingizda hamma qaynona ham sabr qilib, ozgina kelinni qo'llab-quvvatlab olsa, oila a'zolarini xarakterini hammasini o'rgatib, kimga nima yoqadi, qaynotaga nima yoqadi, yoqmaydi. Masalan, o'g'ilga nima yoqadi, qayni bo'yni bo'ladi, qayni singil bo'ladi. O'shalarga qanaqa gapirish kerak? Qanaqa muomala qilish kerak, o'shalarni hammasini aytish kerak. Qaynona ham kelin ham sabr qilish kerak, deb murosa-marot qilish kerak. Keyin kelinlar har doim xop bo'ladi deyish kerak. Menimcha kechirim so'rash kerak har doim, menimcha shunaqa deb o'ylayman. Onani uyi bilan qaynona-qaynotani uyi ikki xil deb baribir. U uydan bu uyga kelgandan keyin baribir uzog'i bir 10 yilcha vaqt kerak bo'lsa kerak. Kamida 3 yilcha. Yo, endi 1 yilda hamma ham ko'nika olmaydi. Bor kelinlar 3 yil, bor kelinlar 5 yil, bor kelinlar 1 yilda ham, bor kelinlar 1 oyda ham. Dildora qonun qoidasini bilsa, o'sha uyni qoidani yodlagandek tushib ketadi. Suyuqovqatimiz tayyor bo'lgan ekan, sovib qolmasdan ichib ola qolinglar. Maftunaxon bolam, olib kela qoling. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Mehmonlarimiz uchun o'choqda pishirdim. Boplabsiz. Olinglar. O'choqda pishgan sho'rvalari menga juda ham yoqdi, chunki bizga ko'proq o'choqdagi ovqatlar ham yoqadi. Shuning uchun issiqini shu ovqatlarini yoqtirdim. Sho'rva ham yaxshi. Azgincha qo'y yog'ini hidi keldi, lekin shirin bo'pti. Juda ham mazali chiqibdi.
Hammasi juda ham chiroyli, juda ham mazali bo'ldi. Hammasini me'yoriga yetkazibdilar. Mazali chiqibdi, yaxshi. Shirin chiqibdi, baraka topishsin. Shu sho'rvani qovotganda sal qiynaldim, chunki o'tin bilan ishlash kerak. Har doim ham o'tin ishlatmaymiz. Hozir tayyor gazga o'rganganmiz. O'choqda asosan erkaklarimiz ovqat qilardi. Men o'tinda birinchi marta o'zim mustaqil ovqat qildim. Ko'ynim to'ldi o'zimni. Qana Sanobarxon, siz nima deysiz? Hayotiy tajribangizdan qanaqa misol keltirishingiz mumkin. Hozirgi yoshlarimiz kelin bo'lib kelgan xonadonida ko'nik kishi qanaqa bo'yapti? Mana yosh kelin opsiz, qiz uzatgan ekansiz. Xudoga shukr, bitta qiz uzatganman, kelin qildim, Xudoga shukr. Mana endi nima deyishimiz mumkin? Faqat qaynanasi bo'lgani yaxshi de, kelinligi. Mana bir xil yoshlar hozir bo'lib bo'lib tushishi xohlaydi. Bir xil kelinini o'zi bo'lib qilib tushuradiganlar ham bor-da. O'shnaqada bular aytganingizdek masxara bo'lib qolmasligi uchun onalarimizga ham xushyor bo'lishligi kerak. Chunki qaynanadan bo'lib bo'lgandan keyin o'rgatadigan odami yo'q yonida. Kelin nima vazifadan iboratligini bilmay qoladi bular. Shunda ona qiziga telefon qilish kerak, qizim, ishdan yo o'qishdan keldingmi? Nima qilasan? Ha, oyijon, nima qilishni bilmay o'tirmadsa, shunda ona darrov etish kerak, birinchi bo'lib xo'jayinini kelgunicha ovqatini tayyor qilib qo'y. Uyingni saramjon qilib qo'y. O'zingga aro berib, ering kelguncha chiroyli bo'lib olgin deb, qaynanasi yo'q joyda onalar yo'lga solish kerak. Shunda kimdir ko'rsa, voy, buni qaynanasi yo'q bo'lsa ham, mana hamma narsani uddasidan chiqyapti degan gapni olsin shu kelinlar. To'g'ri to'g'ri aytasiz. Hozirgi yoshlarimiz bo'lay bo'lib tushish xohlaydi, mana eshitamiz. Baribir qaynana tajribali, boshida ozgina kelinni yo'lga solishga, mana farzandli bo'lgandan keyin nabirani qarashga yosh kelin hali tajribasi yo'q, o'rgatish kerak deb o'ylayman. Men aytamanki, erkakni ham uyga bog'laydigan narsa xotin deb o'ylayman. Mana kelinlarimiz erkaguncha hali siz aytganingizdek uyini toza tutib, orasida o'ziga yaxshi qarab, bolasini ham yaxshi qarab, yaxshi kutib olib, yaxshi keldingizmi deb kutib olsa, erkak odam mehri ko'chadan emas, uydan qidiradi. Agar uyda besaramjonlik bo'lsa, yoki shirin so'zi yo'q bo'lsa, yoki hamayo besaramjon bo'lsa, uyga kelgisi kelmay, erkaklarimiz ko'chadan, o'g'illarimiz ko'chadan mehr qidirishni boshlaydi. Oilani oila qiluvchi ham qaynana kelin deb o'ylayman. Qaynana boshlovchi bo'lishi kerak, kelin undan ozgina tajriba o'rganishi kerak. Keyinchalik oila mustahkam yo'lga tushib olgandan keyin ana lekin bo'lay bo'lsa bo'ladi. Ma'murxon, qancha bo'ldi kelin bo'lib tushganingizga? Kelin bo'lib tushganimga uncha ko'p vaqt bo'lmadi hali. Lekin har bitta kelin uydan boshqa o'zini yangi uyiga ko'nikib olishiga vaqt kerak bo'ladi deb o'ylayman. Unga albatta qaynana yordam beradi. Shunda ko'nikish osonroq bo'ladi deb o'ylayman. Boshida har bitta ishni bitta-bitta ko'rsatib bersalar, kelinlar bizga ham oson bo'ladi, olib ketish. Masalan, oshxonamizda mana mamnaqa ovqat qilinadi, buni mamnaqa qilinadi, yo kir mamnaqa tarzda yuviladi deb baribir uydagi sharoit bilan qaynananing uydagi sharoit boshqa-boshqa-da. Boshlovchi qaynana, bajaruvchi kelin bo'lar ekan. Shuning uchun hozir mana ham kelinimni ikkinchi ovqatni olib kelishlariga chaqira qoling. Qani, chaqiring kelin pashani. Maftunaxon, ovqatingiz tayyor bo'lsa, olib kela qoling, bolam. Kepsilar. Qovoq bilan dimlangan tovuq ham yaxshi chiqibdi. Qovoqlari ham rossa yumshoq chiqibdi. Tovuqi ham gap yo'q, yumshoqqina chiqibdi. Yaxshi. Mana aziz qaynanajonlar, hammalarning fikrlarini eshitdik. Oilada qaynana siz aytganingizdek boshqaruvchi, kelinlarimiz bajaruvchi bo'lishi kerak. Ozgina vaqt berish kerak kelinlarga, o'rgatib olish kerak oilaga. Keyin yo'lga savagandan keyin ana neki yo'lligini topib ketaverishadi. Fikrimga qo'shilasizlarmi? Qo'shilamiz, to'g'ri. Bu mavzuimiz hozirgi oilamizdek, qaynana kelin o'rtasidagi munosabatlarga yaxshi mavzu bo'ldi. Kelinlarimiz o'zligiga xulosa chiqarib olishadi. Bugungi mavzuimizdan shunaqangi xulosaga keldimki, avvalo oyijonlarimiz bor bo'lsin, qaynanajonlarimiz.
haqiqatda ular boshqaruvchi, biz bajaruvchi. Ular bizga o'rgatishadi, biz jon dilimiz bilan harakat qilamiz ularday bo'lishga. O'sin jonlarim ham yaxshi xulosa chiqarishdi deb o'ylayman. Shunda kelinlarni boriga shukr. O'g'illarimiz bilan qo'shaqarsin. Ilohim, shularni rohatini rohatda birgalashib ko'rib yurishni hamma qaynonalarga nasib qilsin. Oyijon, menimcha Maftunaxon shirinliklarini olib keldilar. Chaqirsam aylinmi? Mayli, qani o'zlariga o'xshagan shirin pishiriqlarini tatib ko'ramiz. Maftunaxon shirinliklaringizni olib keling. Gizli desert rosa yoqdi menga. Desertlarni ham mazza qilib yedim. Birinchi qavati tegida azincha kuyish bor menimcha. Juda yaxshi chiqdi. Ishtaha ochar bo'pti. Qanaqadir shakllarini ham chiroyli berganlar. Mazasi ham yaxshi. Menga yoqdi, juda yaxshi. Shirinliklari juda ham yoqdi. Har xil formada qilishadi. Bular dumaloq qilib tortibdilar. Listga ham qilib tortilgani bo'ladi. Kremlari ham hammasi yaxshi chiqdi. Menga bugun Maftunani qilgan shirinliklari juda ham yoqdi. Desert juda ham yoqdi. Bu desertni men hech hali yeb ko'rmagan edim. Baraka toping Maftunaxon. Yaxshi, ham vitaminga boy, magizli bo'lgani uchun hamma ham magiz qurozini yomaydi. Bu pishiruvni ichida qiymalagichdan o'tkazilgani uchun bilinmagan juda ham mazali pishiruv bo'pti desertlari. Sanobarxon, Maftunaxon bugun qanaqa bozor qildilar? Sizga yoqdimi bozorlari? Qancha xarajat bo'ldi? Kelinim hali endi bir oylik kelin bo'lganlari uchun birgalikda qildik bozorni, o'rgatdim. Kerakli mahsulotlarni olganimiz uchun 165 ming ishlatdimiz. Shunda 35 ming ortib qopti. Yaxshi qilibsiz-da, keyingi bosqichga 35 ming so'm qo'shimcha qilibsiz. 150 ming so'm yetmaydi degansiz-da? To'g'ri qilibsiz. Mana bugungi 5-chi kunimizni ham o'tkazib oldik. Hayajon bo'ldi, ozgina qo'rquv cho'chish bo'ldi. Chunki hali kelinim bilan hech ham hali bunaqa bozorlik billa qilmagan edik. Billa bozorlik qildik, billa ish qilib ovqat pishirdik. Kelgan mehmonlarimizga yoqdi degan umiddaman, lekin hayajonimiz juda ham kuchli bo'ldi. Menga o'zi hamma ovqatlari ham yoqdi, juda ham shirin chiqqan. Kelinim bilan kelishib 8 ball qo'yaman. Hamma ovqatlar juda ham chiroyli chiqdi. Oyijon bilan kelishgan holda 7 ball qo'yadigan bo'ldik. Menga Maftunaxonning pishirgan hamma taomlari ma'qul bo'ldi. Hammasi me'yorga yetkazib pishirilgan. Bir oylik kelin bo'lishiga qaramasdan, hayajonlanmasdan shuncha taomlarni pishirganlariga a'lo baho. Kelinim bilan kelishib 9 ball qo'yamiz. Baraka topishsa yaxshi chiqibdi. Biz Oyijon bilan kelishib 9 ball qo'ydik. Kelinimga 10 ball qo'yaman, chunki men yeb ko'rmagan desertni qildilar. Bugun men vaqt yetmaydi deb biroz qo'rqdim. To'g'risi 2 soatda shuncha narsaga ulguriladim deb qo'rqdim. Ulgurdik deb o'ylayman, qanchalikda. Hamma taomlar uchun sizlarga katta rahmat. Juda ham shirin chiqibdi. Mana bugun birinchi bosqichning 5-chi kuni ekan. Qani juda ham qiziqarli qura tashlash kunimiz ekan. Boshlaymizmi? Boshlaymiz. Qadrli muxlis, nima deb o'ylaysiz? Aynan boshlovchilikka munosib topilgan 5 ta general qaynonadan qaysi biri super general qaynonaga munosib ekan? Bunga esa aynan 25-chi mavsumdagi ishtirokchilar ovoz berishadi. Biz ana shu ovoz berish yo'li orqali super general qaynonani tanlaymiz. Mana 5 kun davomida bizga general qaynona va kelinlari boshlovchilik qilishdi. General qaynona Dilorom opa va kelinlari Dildoraxonga ovoz beramiz. Biz ovozimizni 2-chi mavsumdagi Dilorom opa bilan Dildor opaga beramiz. Qaynona kelin xuddi ona boladek bo'lib ketishganligi, ancha yildan beri birga yashab, ikkalaligi ham bir-birligidan ko'ngilligi to'qligi juda ham yoqdi. Boshlovchi bo'lgan general qaynonalardan Dilorom opamlarga ovoz beramiz. Bizga juda yoqdi, hayotiy voqealardan gapirdilar, rivoyatlardan gapirdilar. Hammalarni olib borgan
ko'rsatuvlari juda ham yoqdi. O'zgacha bir qiziq mavzular tanlashibdi. Menga bularning ichida ayniqsa shu 14-mavsumni g'olib bo'lgan Nozim opa Karimova bilan kelinlari Dilobarni olib borganlari juda ham yoqdi. Ayniqsa ular tanlagan mavzulari hozirgi kunda eng dolzarb mavzu bo'lgani uchun menimcha juda ham qiziq bo'ldi. Biz 14-mavsum g'oliblariga ovoz bermoqchimiz. Bizaga Nozima xon bilan leytenant kelinlari Liraboxonni chiqishlari yoqdi. Biz o'z ovozimizni 14-mavsum g'olibi Nozim opa va Liraboxonga beramiz. Qani Muborakxon siz boshlab beringchi. Anyazaloxon tushibdilar. Menga Malika qizim tushibdilar. Maftuna tushibdilar menga. Menga Zulfiyaxon tushibdilar. Menga Ma'muraxon tushibdilar. Iloyim, kelinim ham sizga o'xshab shunaqa tez orada ona bo'lib yursin. Kecha o'zingiz aytmadingiz, Ma'muraxon tushsa, o'zim hamma xizmatni qilaman deb boshlab berasiz. Aytdim. Oyjon, bu qura tashlash jarayonini ko'rib, o'zimizdek qura tashlash jarayoni esimga tushib ketyapti. Sezib turibman, kelin poshalar, o'sinjonlar hammaligiz hayajonlanishyapti. Qani bittadan tortib ko'ringlar-chi, kim qaysi kunga to'g'ri kelar ekan? Malikaxon qani ochinchi? Nechinchi kun ekansiz? Menda 4-chi kun ekan. Zulfiyaxon sizniki nechinchi kun ekan? 5-chi kun. 3-chi kun. Qani ma'murimiz? 2-chi kun. Hurmatli qaynanajonlar, kelin poshalar, 2-chi bosqichchi ham qaynanalar o'ziga kelinlar tanlab olishdi. Qaysi kuni mehmon kutishingizni aniqlab oldik. 2-chi bosqichda uchrashguncha xayr. Sizlarga kuch-quvvat. Hoffmandan aksiya. Foydali xaridni qo'ldan boy bermang. Hoffman. Yangi jon bebe bolani yanada quruq saqlaydi. Masilka. Unutilmasdan. Masilka. Boshqatdanmi? Ha. Ketdik.